ibn Sino? Men siz to'g'ringizda ko'p eshitganman. Marhabo do'stim. Buyursangiz, bizga avval toza ustivosh bilan yuzi qo'l yuvish uchun biroz sirka bersalar. Bu qaysi xalqni va qaysi bir o'lkaning odati bo'ldi? Bu odat qaysi o'lkada qora bobo hukmron bo'lsa, o'sha yerning odati bo'lishi kerak. Marhabo. Qani. Hurmatli ibn Sino, bu mash'um qora vaboni davosi bormi? Davosi bor. Buning uchun eng avval odamlarni qora vabo vahimasidan qutqarmoq kerak. Hamma gap qo'rqmaslikda. Balli. Qora vabo odamdan odamga yuqadi. U hamma narsaga, kiyim boshga, yuz qo'llarga yopishib oladi. Shuning uchun oldi sotdini man etib bozorlarni yopish kerak. Vaqtincha masjidlarni ham berkitish kerak. Namozni har kim uyida o'qib tursin. Ibodatni to'xtatib masjidlarni berkitsak. Esmadım demeyin! Bir yerde toplanmayın! Odamdan kalkalıylar! Savdegarlar mallarını uymayı yürüp tapsınlar! Pullarını sirke salınca ilişlerde saklasınlar! Uluk tabi, İbn-i Naşin'de edip açmaktalar! Hala oyu! Keserlerine ayrım kanıma yansızıyla! Keser bokmuşlar! Ürünlerine sirkelip bakta tıkıp olsunlar! Olları yasa! Erdoğan'ın bergini çaylar yürsünler! Keserlerine ayrım kanıma yansızıyla! Keser bokmuşlar! Ürünlerine sirkelip bakta Bozorda, masjidda to'planmangizlar. Masjidda har bir kasal kishidan 100 so'm odam bemor bo'lishi mumkin. Har kim namozini o'z uyidan o'qisin. Hakim Sodiq ibn Sino